Biz shu maskanda to'planib, yurtimizning faxri, g'ururi, istiqlolimiz timsoli O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilingan kunni bayramona nishonlamoqdamiz. Rossiya davlatining bayrog'i poytaxti Bern 1889-yil 12-dekabr qabul qilingan. Turkmaniston davlat bayrog'i poytaxti Ashxobod 1992-yil 24-yanvarda tashkil topgan. Chiroyli tadbirlar kutib qolamiz. O'quvchilar rostdan ham nima deydi? Ta'rifga til ojiz. Hammalaringga rahmat.